Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi biz siz bilan o'tadigan dars mavzumuz issiqlik dvigatellarining ideal sikllari, reja, ichki yonuv dvigatellari, ichki yonuv dvigatellar tarixi, poршенли ichki yonuv dvigatellari sikllari, ideal sikllari, o'zgarmas hajmda issiqlik beradigan sikllar, o'zgarmas bosimda issiqlik beradigan sikllar, aralash uzunlikda issiqlik beruvchi sikllar bo'yicha fikr mulohazalar yuritamiz. Bu foydalangan adabiyotlarimiz. Demak, tezkor savollar bilan biz sizga murojaat qilamiz. Issiqlik nima? Issiqlikning tarqalishida qaysi qonun va jarayonlar bo'ysunadi? Termodinamika so'zining ma'nosi nimalarni anglatadi degan savollar, tezkor savollar berib, bu savollarga sizdan javob olamiz. Demak, bir bosh qotirma keltirdik. Mana birinchi punktida o'sha issiqlik, ishchi disim, termodinamik sistema va hokazo Gay-Lussac qonuni bilan tugatayapmiz. Shularni qaysi bir javobimizda mana bu o'ng tomonimizda keltirgan javoblarni qaysi biri to'g'ri deb hisoblasangiz, shu to'g'ri javobni o'rnini almashtirib, misol uchun birinchi savolga yettinchi javobga demak bir raqamini qo'yasiz, biz shunda tushunamiz, birinchi savolni javobi yettinchi savol deganday. Yoki ikkinchi savolga javob to'g'ri to'qqizinchi. Demak, shu yerda to'qqiz raqam bilan siz belgilab berasiz. Bunda sizga o'sha baholash mezoni bo'yicha biz 5 balli tizimda baholab chiqamiz. Sizda qanchalik darajada bosh qotirmani to'g'ri yechganlik. Bu uyga vazifa topshirig'i bo'ladi. Hurmatli talabalar, ichki yonuv dvigatellar tarixiga nazar soladigan bo'lsak, Fransiyada birinchi poршенли ichki yonuv dvigatellari 1860 yil Leonard tomonidan yaratilgan. 1876 yilda kelib nemis konstruktor Otto tomonidan 4 takli gazda ishlaydigan dvigatel yaratildi. 1889 yılda Rossiyada Kostachuk tomonidan suyuqlikda yoqiladigan ishlaydigan benzinda ishlaydigan dvigatel yaratildi. 1897 yılga kelib nemis injener Diesel tomonidan birinchi bo'lib siqish natijasida alanga oladigan dvigatellar yaratildi. Ya'ni bu dizel dvigatellari yaratildi. 1901 yılga kelib Trinkle tomonidan kompressorsiz dizel qurilmalarini yaratildi va ishga tushirildi. Rus injeneri Mamont tomonidan 1910 yilda traktorlar uchun yaratilgan kompressorsiz dvigatellar ahamiyati ishlab chiqilgan ahamiyatga molik hisoblanadi. Dvigatellar nazariyasini rivojlantirishda Gritsky, Brilling, Mosing, Stechkit va boshqa olimlar katta hissalarini qo'shganlar. Ulug' rus texnigi Gritsky bu mashinasini yaratdi. Qozon agregatlari, ichki yonuv dvigatellarida kechirilgan ish jarayonini tadqiqot qilgan olimlardan hisoblanadi. Albatta, bizda O'zbekistonda ham bu borada ko'p ishlar olib borilgan. Umuman ichki yonuv dvigatellar nazariyasi asosida Vazirlar Kengashi va Beruniy mukofoti laureati texnika fanlari doktor Mutalib tomonidan bir qancha ilmiy rahbarliklar, bir qancha ilmiy tadqiqot institutlarida ishlar olib borilgi, bu o'rta Osiyo sharoiti uchun ishlaydigan dvigatellarning asosiy nazariya va amaliy jihatlariga e'tibor berildi. Undan Qodirov rahbarligi O'zbekistonga yangi avtomobillarni yaratish bo'yicha, ya'ni keramik qolplamli ishlaydigan dvigatellar nazariyalarini ishlab chiqish va qurilmalarni ishlab chiqish bo'yicha bir necha tadqiqot ishlari olib borilmoqda. Hurmatli talabalar, poршенли ichki yonuv dvigatellarining ideal sikllarini biz agar o'rganib chiqadigan bo'lsak, ichki sikl shu sikl bo'lmadi. Demak, bir jarayon boshlanib, shu qayta o'z holiga kelish jarayoni bilan hisoblanadi. Ideal sikllarni o'rganib chiqishda dvigatel silindrlarining ichida sodir bo'ladigan jarayonlarni tadqiqot va jarayonlarning foydali ish koeffitsiyentiga ta'sir qiluvchi omillar tahlil qilinadi. Demak, biz bu omillarni tahlil qilganimizda silindrning o'rganishda quyidagi shartlarni amal qilish vazifasini yuklaymiz.
Demek işçi cisim sıfatında biz ideal gazını olmadı. Sikllar yopuq ve kayıt uçan halatta buladı. İşçi cisim kimyevi uzgarmaz halatta buladı. Yonuş cereyonu örneğe gazga teng miqdordagi ısıklık beriş bilen almaştırıladı. Şunday kılıp teknika ve termodinamik fakat en yukarı faydalı iş koeffisienti beradigan jarayonlarni va ularning eng qulay kombinatsiyalarini ko'rib chiqish kombinatsiyalarini ko'rib chiqadi va demak dvigatelning ideal ishlash sharoitlarini o'rganish jarayonini amalga oshiriladi. Hurmatli talabalar, mana biz o'zgarmas hajmda issiqlik berish sıklık beriladigan siklını organik çıkamız. Bu PV diyagramasında keltiramız ve uzgarmaz hacimde sıklı beradigan siklde ideal siklini de eğer biz etibar beradigan bilsek birinci, ikinci bu sıkış jarayonu, iki, üçüncü siklimiz bu ikinci nokta bilan üçüncü noktanın birleştirgen çizgimiz bu yerde şu siklde uzgarmaz hacimde basımını artış jarayonu kuzatıladı ve bu siklde biz ısıklık miqdarını olamız. P1, P2 noktadan P3 nokta geçe basım artıp ısıklık miqdarı organik basım artadı ve 3. 4. noktalarda ise bu jarayon iş bacarıdı. Ve ısıklık özü işini bacargandan köyün 4. 1. noktalarda taşqa atmosferaga çıkarıp yuboriladi. Demek biz taklif etken, biz organiyetken uzgarmas hacimdeki işlevçi ideal siklde bu halatta içki yanı dvigatelde ikide adiabatik, ikide izoxor jarayonlardan ibaret bo'ladi. Agar bu jarayonni biz TS diagrammasida o'rganib chiqadigan bo'lsak, mana birinchi, ikkinchi noktada, birinchi, ikkinchi noktada temperatura siqish natijasi ortishini ko'ramiz. Ikki, uchinchi noktalarda esa issiqlik miqdorini berishi natijasida entropiyani ortish jarayoni amalga oshadi. Va uchinchi, to'rtinchi noktada shu olingan issiqlik natijasida ish bajariladi. Va to'rtinchi, birinchi noktalarda esa bu jarayon demak tashqi atmosferaga sıklık soğutkichga yani uzatıp beriş jarayonu amalga oshishini ko'rib o'tamiz. Demek hurmatli talabalar mana shu ideal siklda ishlovchi o'zgarmas hajmda ishlaydigan ichki yonuv dvigatellari nazariyasi asosida mana bu slaytimizda karburatorli dvigatel keltirilgan, iki takli karburator dvigatelda ushbu karburator dvigatelda albatta siqib borgandan keyin uchqun berilib yonish natijasida mexanik ish olish jarayoni amalga oshishini ko'rsatilgan. Demak, ushbu slaytimizdan biz shunday xulosa kelamizki, demak, o'zgarmas hajmda ishlovchi ichki yonuv dvigatellarga bu karburatorli dvigatellarni misol qilib keltira olishimiz mumkin. Hurmatli talabalar, ushbu jarayonda olinadigan foyda termik foydali ish koeffitsientimizni quyidagicha biz nazariy jihatdan asoslab beramiz. So'rish, chiqarish jarayonlarini o'zgaruvchan gaz miqdorlarida bo'lganligi uchun ular termodinamik jarayonlar bo'la olmaydi va shu sababli siklga kirmaydi. Siklda olingan foydali ish ma'lum masshtabda PV diagrammada biz birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi, birinchi konturlarning yuzasi bilan ifodalab olamiz va yoki matematik ko'rinishida quyidagicha bo'ladi. Demak, matematik ko'rinishda biz yozganda bajarilgan ishimiz L barobar Q1 berilgan issiqlik miqdori va soğutkichga uzatilgan issiqlik miqdorlari yig'indisiga teng ekanligini ma'lum bo'ladi. Ma'lumki, har qanday sikl uchun termik foydali ish koeffitsienti bu 1 minus Q soğutkichga uzatilgan issiqlik miqdori va berilgan issiqlik miqdorlari
yığındısından ibaret idi. Demek ikinci, üçüncü ve törünçü, birinci izohorik jarayonlarda gazga beriladigan ve olinadigan issiqlik miqdorlarining biz beriladigan issiqlik mi, gazga beriladigan issiqlik miqdori ve olinadigan issiqlik miqdorlarining yig'indisini quyidagicha tasvirlaymiz. Q 1 barobar SVT3 minus T2, Q 2 barobar SVT4 minus T1 qiymati bilan belgilanadi. Bularning termik foydali ish koeffitsiyenti formulasiga qo'yadigan bo'lsak, biz quyidagi tenglamani olamiz. Demak, ushbu tenglamadan ko'rinib turibdiki, asosan haroratlarga bog'liq holatda termik foydali ish koeffitsiyenti qiymatlari olish imkoniyatiga ega bo'lar ekanmiz. Hurmatli talabalar, mana shu jarayonni biz kuzatadigan bo'lsak, birinchi, ikkinchi nuqtalarimizda oladigan bo'lsak, ushbu birinchi, ikkinchi nuqtalarda siqish jarayoni, yani adiabatik jarayon bo'lganligi sababli bu yerdagi haroratning o'zgarishi, demak, haroratni T1 ko'paytirilgan epsilon K1 deb bo'lamiz. Bu epsilon K1, epsilon qayerdan kelib qoldi? Demak, bu o'sha birinchi va ikkinchi holatdagi hajmlarning o'zaro bir-biriga nisbati bilan, ya'ni siqish jarayoni amalga oshirilish vaqtidagi nisbatlar bilan. Bu albatta o'sha epsilon K minus 1 bu adiabatik jarayon bo'lganligi sababli epsilonni biz V1 taqsim V2 qiymatiga qo'yamiz va uning darajasi K minus 1 ekanligini bilamiz. Uchinchi, to'rtinchi nuqtada adiabatik kengayish uchun bo'lganligi sababli, demak, uchinchi nuqtadagi haroratimiz T4 ko'paytilgan epsilon K1. Demak, epsilon bu siqilish darajasi bilan bog'liq bo'lgan koeffitsiyent hisoblanadi. Biz bilamiz K esa bu şey ishchi moddaning atom og'irligiga bog'liq holatda adiabatik koeffitsiyenti bilan belgilanar edi. Hurmatli talabalar, ushbu olingan tengliklar natijasida yakuniy biz 601 formulamizda, yakuniy 601 formulamizda o'zgarmas hajmda ishlovchi ichki yonuv dvigatellarining termik foydali ish koeffitsiyentining analitik matematik modelini olamiz. Ushbu analitik matematik modelda 1 minus 1 taqsim epsilon k minus 1 ifoda bilan belgilan. Demak, siklning termik foydali ish koeffitsiyenti dvigatelning qisish darajasiga va adiabatik ko'rsatkichga to'g'ri proporsional bog'liq ekanligini ko'rinib turibdi. Demak, hurmatli talabalar, biz yuqorida ko'rib chiqqan sikl hozirgi zamon tez yurar karburatorli dvigatellarda keng qo'llaniladi. Dvigatelning foydali ish koeffitsiyentini orttirish uchun epsilon yoki K'ni ko'rsatkichlarini kattaroq qilish kerak bo'ladi. Hurmatli talabalar, o'sha 601 ifodamizga qaraganimizda epsilonni qiymatini orttirish, bu o'sha dvigatelga beriladigan uchun oktanlar sonini, dvigatelga oktanlar sonini yuqoriroq benzin kerak bo'lishi haqida beriladi va K'ni esa qiymatini orttirish esa bu dvigatelning silindriga havo emas, balki biror bir atomli gaz kiritish kerak deb hisoblanadi. Bu esa mushkul masala ekan. Demak, benzinning oktanlar sonini orttirish osonroq yo'l hisoblanadi. Demak, shu bilan biz o'zgarmas hajmda ishlovchi ideal ichki yonuv dvigatellarining analitik tenglamasining mazmun mohiyatini tushunib oldik. Hurmatli talabalar, endi o'zgarmas bosimda issiqlik beradigan sikl bu qanday jarayon bilan amalga oshiriladi? Biz PV diagrammamizda o'rganib chiqqanimizda yuqorida ko'rib chiqilgan sikldan bu siklning asosiy farqi shuki, bu yerda gazga beriladigan issiqlik quvur biroz davom etadi. Bu payt silindrga bosim o'zgarmay holatda turadi. Demak, biz ishchi gazni siqib borganimizdan keyin ushbu ishchi ideal ishchi gazimiz ikkinchi nuqtada, ikkinchi nuqtadan uchinchi nuqtagacha bo'lgan davomida o'sha aytib o'tganimizdek
silindrga beriladigan issiqlik biroz davom etib turadi. Va 3-chi va 4-chi nuqtada adiabatik kengayib ish bajaradi va 4-chi 1-chi nuqtada esa izoxor jarayonda ishchi gazimizning sovutgichga quv ikkini uzatib yuboramiz. Demak, bu yerda bitta izoxorik, ikkita adiabatik, bitta izoborik jarayondan iborat bo'lgan sikl bilan baholandi. Test diagrammasida o'rganib chiqqanimizda, demak, birinchi ikki nuqtada temperaturani oshishini, albatta siqilish jarayoni temperatura oshishi, ikkinchi, uchinchi nuqtalarda esa o'sha issiqlik miqdorining biroz davom etib jarayonda issiqlik miqdori berilishi bilan temperaturani oshishi va uchinchi, to'rtinchi jarayonda ushbu berilgan issiqlikimiz ish bajarish natijasida u harorati pasayib, to'rtinchi va birinchi nuqtalarda tashqi atmosferaga issiqlik miqdorining uzatib yuborishini beramiz. Demak, bu to'rtinchi, birinchi nuqtalarda bu izoxorik jarayonda sovutishga uzatib berilayotgan holatini aks ettirilgan. Hurmatli talabalar, ushbu jarayonga agar e'tibor beradigan bo'lsak, ikkinchi, uchinchi nuqtalarda izobarik jarayon deb aytdik. Bu izobarik jarayonda bosim o'zgarmas bo'lgan holatda bu ishlaydigan sikl hisoblanadi. Demak, hurmatli talabalar, siklning termik foydali ish koeffitsienti aniqlashda ilgari quyidagi iboralarni kiritamiz. Ya'ni V1 bilan V2 ni nisbati epsilon dvigatelni siqish darajasi, P3 bilan P2 ni dastlabki kengayish darajasi, termik foydali ish koeffitsienti umumiy formulasidan oladigan bo'lsak, xi barobar 1 minus Q2 taqsim Q1 beriladigan issiqlik miqdori, tashqi sovutgichga uzatiladigan issiqlik miqdorining beriladigan issiqlik miqdorlarining nisbatini yig'indisiga teng hisoblanadi. 2 3 izobar jarayonda va 4 1 izoxor jarayonlarda gazga beriladigan va olinadigan issiqlik miqdorlarining quyidagicha ifodalash mumkin. Q1 barobar SP1 T3 minus T2, Q2 barobar SP1 T4 minus T1 ifoda bilan ifodalaymiz. Ushbu qiymatni biz termik foydali ish koeffitsienti formulasiga keltirib qo'yganimizda quyidagi analitik ifodani olamiz. Ushbu analitik ifodani olish vaqtimizda biz SV1 SP larning demak nisbati yoki bo'lmasa issiqlik sig'imlarining nisbatini k 1 taqsim k ifoda bilan belgilab olamiz va ularning quyidagicha qiymatlarini yig'indisini olamiz. Demak, 1, 2 va 3, 4 adiabatik jarayonlar uchun holat ushbu holatni biz hisoblaganimizda T1 nuqtadagi harorat T2 ko'paytirilgan 1 taqsim epsilon K1 ga qiymatga teng bo'ladi. T4 esa T3 ko'paytirilgan P-1 1 taqsim epsilon K1. Demak, biz o'sha P qiymatimiz nima edi? P bu bizda o'sha berilgan hajmlarning nisbati V3 hajmning V2 hajmga bo'lgan nisbati. Demak, bu kengayish jarayoni. Bosim o'zgarmas bo'lgan holatda ishchi gazni o'zgarmas bo'lgan holatda kengayishni belgilab beradi yoki dastlabki kengayish darajasi bilan belgilanib o'tadi. Demak, biz ushbu tenglamamizdagi qiymatlarni T4 ni T1 ga nisbatini aniqlab olganimizda biz quyidagi tenglikni olamiz. P K qiymatga ega bo'lamiz. Izobar jarayon uchun 2 3 nuqtalarda oladigan bo'lsak, demak V3 ni V2 ga nisbati, T3 ni T2 ga nisbati bu P qiymati kengayish darajasi bilan bog'liq holatda bo'lar ekan. Hurmatli talabalar, biz olingan natijalarni termik foydali ish koeffitsient formulasiga keltirib qo'yadigan bo'lsak, biz quyidagi tenglamani olamiz. 1 minus 1 taqsim epsilon k minus 1 ko'paytirilgan p k minus 1 k qovushda p minus 1 qovushda yopamiz.
Demek ushbu tenglamadan ko'rinib turibdiki, agarda ushbu tenglamaning ma'lum bir qismi o'sha karburatorlar dvigatellarga yoki hajm o'zgarmas siklda ishlovchi dvigatellarning termik foydali ish koeffitsiyenti bo'lsa, ikkinchisi o'zgarmas bosimda ishlovchi dvigatellarning analitik tenglamalari bilan bog'liq holatda bo'ladi. Demak, 6,1, 6,3 tengliklarni o'zaro taqqoslasak, PK minus 1, K qovushda P minus 1 nisbatga farq qilishini ko'rishimiz mumkin. Hozirgi zamon dvigatellarda K'ni mumkin bo'lmagan qiymatlarida nisbatlarni quyidagicha olinadi. Demak, ushbu tenglikda doim bu birdan katta bo'lishi kerak. Demak, bu yerda bosim konstanta holatda bo'lib, demak, beriladigan issiqlik miqdori ma'lum miqdorda o'zgarmas bosim ostida berib turilishi ko'rsatib o'tiladi. Demak, bosim o'zgarmas bo'lganda ichki yonuv dvigatelining termik foydali ish koeffitsiyentlarini amalda sezilarli yuqori bo'lishligini ta'minlanadi. Hurmatli talabalar, ushbu holatda ishlovchi dvigatellarga bu sekin yuradigan dizel dvigatellari sekin yuradigan va sekin yuruvchi sekin yuqori tezlikka ega bo'lmagan dizel dvigatellarini misol keltirishimiz mumkin ushbu nazariya asosida. Endi hurmatli talabalar, aralash usulda issiqlik beradigan ichki yonuv dvigatellarining sikllarini o'rganib chiqamiz. Ushbu jarayonni o'rganganimizda aralash usulda deganimizni sababi, chunki bu yerda ikkita izoxor, bitta izobar jarayon va ikkita adiabatik jarayondan iborat bo'lgan jarayon bo'ladi. Demak, ishchi gaz birinchi, ikkinchi nuqtadan siqib borilgandan keyin ikkinchi va uchinchi nuqtalarda qisman ischi gaz beriladi va bu bosim ortadi. Ortgandan so'ng yana bu davom ettiriladi. Uchinchi va to'rtinchi nuqtalarda issiqlik demak ikkiga bo'lib beriladi. Q1 issiqlik bilan, Q2 issiqlik bilan. Va berilgandan so'ng u bosim o'zgarmas holatda u kengayib, ish bajaradi va bu issiqlik to'ri uchinchi nuqtalarda adiabatik holatda ish bajarib, beshinchi va birinchi nuqtalarda esa beshinchi tashqi izoxor jarayonda tashqariga Q2 issiqlikni sovitkichga uzatiladi. Demak, agar TS diagrammada ko'radigan bo'lsak, birinchi, ikkinchi nuqtalarimizda albatta harorat ortib boradi va ikkinchi, uchinchi nuqtalarimizda esa ushbu jarayonga berilgan o'sha issiqlik miqdorining ma'lum bir qismida harorati ortib va uchinchi, to'rtinchi nuqtalarda bu izobar jarayonda yana issiqlik miqdori davomiyligi ta'minlanadi va to'rtinchi, beshinchi nuqtada adiabatik kengayib issiqlik miqdori o'z ishini bajaradi. Ya'ni entropiyaning o'zgarishi to'rtinchi, beshinchi nuqtalarda o'zaro teng natijaga ega bo'ladi. Beshinchi va birinchi nuqtalarda esa entropiya pasayadi, chunki issiqlik miqdori tashqi atmosferaga uzatib yuboriladi. Demak, entropiya birinchi, ikkinchi nuqtalarda va beshinchi, oltinchi nuqtalarda o'zaro teng qiymatga ega bo'ladi. Demak, izoxorik jarayonda entropiyaning o'zgarishi teng qiymatga ega bo'lishligini biz ko'ramiz. Demak, bu aralash usulda deb olishimizda bu usulda demak ikkita adiabatiya, ikkita izoxoriya, bitta izobar jarayonlardan tashkil topgan bo'ladi. Hurmatli talabalar, ushbu qiymatni biz termik foydali ish koeffitsiyenti qiymatiga qo'yganimizda maxrajdagi Q1 ni o'rniga Q1 bir shtrix plus Q1 ikki shtrix qiymatni qo'yamiz. Va hurmatli talabalar, izoxor jarayonda, izobar jarayonda, izoxor jarayonda tashqi atmosfera chiqarish issiqlik miqdorlarining qiymatlarini quyidagi tenglamalarda
keltirilgan bo'ladi. Ushbu tenglamalarning barchasini termik foydali ish koeffitsient formulasiga keltirib qo'yganimizda biz quyidagi natijaga ega bo'lamiz. Va siklni 2 3 nuqtalari uchun gaz holat tenglamalarining yozamiz va ularning o'zaro bo'lamiz. Demak, siklni 2 3 nuqtalari uchun yozganda o'zaro bo'lganimizda biz quyidagi holatdagi tenglikni olamiz. Demak, lyamda bilan belgilab olamiz. Bu lyamdamiz bosimning ortish darajasi deb belgilaymiz. 2-chi, 3-chi izoxor jarayonda bosimning ortirish darajasi bilan belgilaymiz. Va hurmatli talabalar, 1-2 adiabatik jarayon uchun biz T2 ning qiymatini albatta hisoblab topganimizda bu T1 ko'paytirilgan epsilon kabi bir qiymatga ega bo'ladi. İzohor jarayon uchun esa 2-3 izohor jarayon uchun esa T3 ning qiymati T1 ko'paytirilgan epsilon k minus 1 ko'paytirilgan lambda. Lambda bu bosimning ortish darajasi bilan bog'liq ifodalanadi. 3-4 izobar jarayon uchun ham holat tenglamasini yozamiz, o'zaro bo'lamiz va bularning qiymatida biz o'sha p dastlabki bosimning dastlabki kengayish darajasi bilan belgilab olamiz. V4 ni V3 ga nisbati, T4 ni T3 ga nisbatini p bilan belgilab olamiz va bu dastlabki kengayish darajasi bilan belgilaymiz. Oxirgi tenglikda T4 ni qiymatini aniqlaymiz va bu T4 ning qiymati T barobar T1 ko'paytirilgan p lambda epsilon k bir qiymat bilan belgilanadi. T4 4-chi 5-chi adiabatik kengayish jarayoni uchun biz quyidagi tenglikni ifodalaymiz. Va ushbu barcha olingan tengliklar natijasida biz o'sha termik foydali ish koeffitsient tenglamamizga keltirib qo'yganimizda yakuniy natijani olamiz. 6-4 formulamiz. 6-4 formulamizni mana bir qismi. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, bu hajm o'zgarmas bo'lgan holatdagisi. Ikkinchi bir qismiga e'tibor beradigan bo'lsak, bosim o'zgarmas bo'lgan holatdagi termik foydali ish koeffitsient bilan bog'liq. Bu uchalasini qo'shilgan holatda demak, bu yerda bosimning ortish darajasi keltirilganligini ko'rib o'tamiz. Hurmatli talabalar, ushbu tengliklarni agarda biz analiz qilganimizda, agarda lambdani o'rniga bir bo'lsa, bir qiymatda qo'yadigan bo'lsak, ushbu tenglikka ega bo'lamiz. Demak, bu o'sha bosimni ortish darajasini hisobga olmagan holatda biz o'sha aralash usulda ishlovchi tenglamamizdan biz dizel dvigatellarining tirsakli valining aylanish tezligi 1000 aylanish minutgacha teng bo'lgan avtotraktor dvigatellarida ishlovchi, hozirgi zamon avtotraktor dvigatellarida ishlovchi ichki yonuv dvigatellarining termik foydali ish koeffitsientining qiymatini olamiz. Hurmatli talabalar, ana shu xulosaga ko'ra dunyo dvigatel sozligida shu kunga kelib traktor dvigatellarining deyarli 100% dizellashtirildi. Yengil avtomobil dvigatellarining hozirgacha vaqtgacha 30-35% dizellashtirildi. Bu jarayon hozirgi holatimiz bo'yicha ilg'or firmalarda davom ettirilmoqda. Demak, dizellashtirish jarayoni ichki yonuv dvigatellarining termik foydali ish koeffitsientining oshirish imkoniyatiga ega bo'lishini ko'rsatadi. Mana biz ushbu slaydimizda o'zgarmas hajmdagi termik foydali ish koeffitsientni ichki yonuv dvigatelini ideal siklda o'zgarmas bosimdagi ichki yonuv dvigatellarining ideal sikldagi tenglama termik foyda va aralash usuldagi ishlovchi ichki yonuv dvigatellarining termik foydali ish koeffitsienti. Bizda oxirgi olgan tenglamamiz hozirgi kundagi dizel dvigatellarining bugungi kundagi ishlaydigan yangi avlodlarini yaratish vaqtida qo'llaniladigan va hisoblaydigan termik foydali ish koeffitsientlari hisoblanadi. Demak, hurmatli talabalar, biz shunday xulosaga kelamizki,
olingan analitik ifodalarimizning yakuniy xulosasi, biz ichki yonuv dvigatellarining dizellashtiradigan bo'lsak, dizel yonilg'ida ishlovchi ichki yonuv dvigatellarimiz bu yuqori termik foydalanish koeffitsiyentiga ega bo'lishini ko'rib turamiz. Shu bilan hurmatli talabalar, bugungi biz siz bilan ma'ruzamizni biz siz bilan ma'ruzamizni yakunlaymiz va kelajakda albatta ichki yonuv dvigatellari nazariyasini da ishlaganda dizellashtirish bu qulay holat deb baholasak xato bo'lmaydi. Agarda sizdan so'raganda endi benzinda ishlaydigan ichki yonuv dvigatelining termik foydalanish koeffitsiyenti yuqori bo'ladimi yoki bo'lmasa dizelda ishlaydigan ichki yonuvning termik foydalanish koeffitsiyenti yuqori bo'ladi degan holatda siz albatta bemalol javob berishingiz mumkin. Ushbu tenglamalardan xulosa qilib dizelda ishlovchi ichki yonuv dvigatellarining termik foydalanish koeffitsiyenti yuqori bo'ladi deb xulosa qilsangiz xato qilmagan bo'lasiz. Hurmatli talabalar, mana ushbu boshqotirmamizni man namunaviy javobini ham keltirib qo'ydim. Albatta buni o'zlaringizda bir sinab ko'rib, ushbu ma'ruzamiz bo'yicha xulosa va takliflaringizni berasiz. Nazorat savollarimiz keltirgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.